Yangi yilni ayniqsa bolajonlar orziqib kutadi. Ota-onalar esa tabiiyki bayram kuni farzandining bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlar haqida bosh qotirishadi. Yangi yil tantanalari nishonlanadigan obyektlar ko'p, ya'ni tanlov katta. Farzandlarning qayerga olib borish haqida bosh qotirish shart emas. Bolajonlarimizning qishki ta'til kunlarini mazmunli o'tkazish uchun sizga birinchi taklifimiz Tomosha bolalar teatridagi Ertaklar karnavali nomli yangi yil musiqiy ertagi. Tomoshada turli xalq ertak qahramonlarining birgalikda ishtirok etishi dunyoda barcha insonlarning orzu-umidlari, ezgu niyatlari yagona. Bu tinchlik va farovonlik ekanligini namoyon qiladi. Musiqiy ertak o'zbek va rus tillarida bo'lib, 4-yanvarga qadar davom etadi. Keyingi tomosha barchamizning sevimli asarlarimizdan biriga aylangan Qor malikasi musiqiy ertagi. Ushbu asar Temir yo'lchilar madaniyat saroyida 2-3 yanvar kunlari e'tiboringizga havola etiladi. Spektakl Hans Christian Andersen qalamiga mansub bo'lib, rus tilida namoyish etiladi. Yangi yil bayrami Alisher Navoiy nomidagi katta teatrda ham tantanali tarzda tashkil etilmoqda. Yosh tomoshabinlar va ularning ota-onalari mehrini qozongan 12 oy musiqiy ertagi aynan shu teatrda namoyish etiladi. Qo'shiq va raqslar, kulgili hazillardan iborat chiqishlar bolalar va ularning ota-onalari uchun yangi yil bayramida eng yaxshi sovg'a bo'lishiga ishonamiz. Namoyish 3-10 yanvarga qadar davom etadi. Navbatdagi manzil O'zbekiston davlat sirki. Bu yerda siz Yangi yil missiyasi spektaklini tomosha qilishingiz mumkin. Sirk 28-dekabrdan 10-yanvargacha tashrif buyuruvchilar uchun ochiq bo'ladi. O'zbekiston kasaba uyushmasi saroyida 10-yanvargacha Oppoq oynikida mehmonda musicalini tomosha qilishingiz mumkin. Spektakl aka-uka Grim ertaklari asosida o'zbek va rus tillarida namoyish qilinadi. Yana bir yangi yil tadbiri O'zbekiston davlat akademik rus drama teatri o'z mehmonlarini qishki ta'tilda Qo'rqiz bilan selfi musiqiy spektakli bilan kutib oladi. Zamonaviy musiqa bilan bezatilgan sehrli yorqin ertak barchani mo'jizalar olamiga yetaklaydi. Bolajonlarning sevimli ertaklaridan biri bo'lgan Alisa mo'jizalar mamlakatida asari esa Humo Arena muz saroyida ajoyib shou tarzida namoyish etiladi. Mazkur tomosha 7-yanvarga qadar davom etadi. Keyingi manzil Turkiston saroyi. Yangi yil o'g'risi shou dasturi aynan shu yerda 8-yanvarga qadar namoyish etiladi. Spektakl ssenariysi barchaga birdek ma'lum bo'lsa ham, lekin har safar bolajonlar bu asarni hayajon bilan tomosha qilishadi. Chunki ularning salbiy va shu bilan bir qatorda sevimli qahramoniga aylana olgan Grinch o'sha kuni yangi yilni o'g'irlab ketadi. Asarning aynan shu syujeti kichkintoylarni juda ham hayajonga soladi. Shuningdek, O'zbekiston davlat yosh tomoshabinlar teatri Game Over, O'zbek milliy qo'g'irchoq teatri Yangi yil va Tipratikon, Muqimiy nomidagi O'zbekiston musiqali teatri Yalmog'izning rejasi, O'zbekiston davlat yoshlar teatri Simba, Brightlar jangi, O'zbekiston davlat satira teatri Ezgu orzular bayrami kabi tomoshalar bolajonlar uchun namoyish etiladi. Bundan tashqari poytaxtimizda o'rnatilgan barcha archalarning yonida turli xil ko'ngilochar dasturlar, musiqiy chiqishlar, spektakllar namoyishi, estrada yulduzlari ijrosi, sirk, nurli va neonli shou va hatto bolajonlar uchun multfilm namoyishlari bo'lib o'tadi.